Aylanib turadi. Sumalaklari bahoriy kayfiyat kerak bo'lsa, sumalaklar paydo bo'ldi, xudo xohlasa. Mana sumalaklari zo'rlar kelgan. Degani shunday beradimi? Biz o'zimizni Hazorasp bozori bu bozor toza bozor, bu giraverish kilonkachilarni hamma biladi. Boya kola bozor. Xudo xohlasa yo'llarimni kuzataman. Assalomu alaykum. Mana sumalaklari zo'rlar kelgan. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Yana o'ldir sumalaklari. Sumalaklar 20 tayin ovoz soldik. Oo. Sumalaklar ajoyib. Nechta variantda kerak bo'lsa, har xillasidan bor, sumalaklari zo'rlar ekan, qarang. Sumalak kerak bo'lsa, kimlarga kelaverasizlar. Ajoyib sumalaklari bor, mana. Sumalak beramiz. Bo'ladi. Ha. Bundan tashqari, mening xolodeslar, salatlar. Assalomu alaykum. O'zimiz Hazorasp bozori qiziqqanlar birdan like bosib, iloji boricha yaqinlarda tarqatib tashlanglar. Uzoqdagilar ko'rsin deb olib yuribmiz baholari. Hozircha baho mindiribmiz. Keyinchalik sizlarga chiroylatib baholari bilan birga chiqarib beraman. Tuzga baho. Rohil akam trendda. Gaplang. Ana shunda. Rohil akam shu yerda turibdi. Assalomu alaykum. Islombek. Yaxshimisiz? 5 000 so'm, 10 000 so'm narsalar kerak bo'ladigan bo'lsa, sifatlari yaxshi, ajoyib narsalar bor. Uyingizga zarur bo'lgan hamma narsani bu yerdan topasiz. Qizlarga zarur bo'lgan narsalar ham bor. Rang-barang rezerva kichkina qanaqa? Kelasizlar, kelib olaverasizlar. 5 000 so'm, 10 000 so'm yaxshi narsalar bor. 5 000 so'm, 10 000 so'm gap qilib beradi. Ko'p narsalar. Kelib olaverasizlar, har xil narsalar bor. Xohlagancha bor bu yerda. Hayrat ham shu yerda. Yana, assalomu alaykum, go'zal akam, olib keting. Go'zal akam klientlari o'zlari bor, dinni choylari bor, yana. Nishkindan desangiz zo'r choylari, xudo xolasa, akam yana kelaverasizlar. Yog'lar kerak bo'lsa ham shu yerda. Bu choylarga qarang, bu tut, mayli, har xil mevali, ta'mlari bir-birisini yaxshilari bor. Kelib olaverasizlar, xudo xolasa. Ne? Xudo xolasa, sizlarga chiroyli joylarni kuzatamiz. Hazorasp endi ro'zachilar, men kechirasizlar, shashlik bozori o'tib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Ro'zachilar meni kechirasizlar, niyat tutganlar, lekin shashliklari zo'rlari bor edi. Hazorasp bozorida. Assalomu alaykum. Men telefonim yo'q qoldi. Kelaverasizlar. Alo. Bardim og'ay, bir tutilib qoldim. Yes, bardim. Ben toza bozor o'taverish xod bo'ladi. Mana. Tashlikchilardan toza bozor o'taverish. Ko'p narsalar bu yerdan topasizlar. O'zimizni Hazorasp bozori boshqa yerga qaraganda arzon bo'ladi. Mana Hazorasp toza bozor o'taverish qismi bo'ladi bu taraf. Gelib ko'raverasizlar. Hozir bizlar bahoriyna bo'lgani uchun hamma narsalar arzon bo'lib turibdi. Ham ro'za Ramazon bo'lganligi sababli ko'p narsalar arzon. Odamlar ehson sifatida ham ko'p narsalar tarqatib turibdilar. Shuning uchun bemalol kelib shudan Hazorasp bozoriga kelaverasizlar. Hamma narsa arzon, skidkada bo'lib turibdi. Xudo xolasa kelaveringlar. Bu videomiz xudo xolasa Optim bozoridan ham, Rustam TVdan ham chiqib boradi. Shuning uchun iloji boricha layklarni bosib yaqinlarda tarqatinglar. Sizlarga nov qiziq bo'ladigan bo'lsa kommentariyada yozib qo'yinglar. Обязательно har birisini ko'ramiz, javob beramiz. Iloji boricha shunga qarab videolarni taxlab boraveramiz. G'oli kerak bo'lsa g'oli, yana g'oli bozor bu taraf. Yugurib olib chiqing, plastiklar. Обязательно obuna bo'lib, layklarni bosib ko'rishda davom etinglar. Biz sizlar uchun xizmatdamiz. Xudo xolasa kelaverasizlar. Bizlar bozorlarimizni hamma narsa arzonchilik. Xudoyim arzonchilik bo'lavergay. Nima deydi? Urushlar ta'sir etmagay, bizlarga gelmagay, tinchlik bo'lsin. Hammaga ro'za Ramazon oyi bilan qolaversa 8 mart ayollar bayrami bilan har bir ayollarimizni, qizlarimizni chin dildan, chin yurakdan tabriklayman. Xudo xolasa. Mana. Murat kamera tushgan olmaydi Xudo xolasa. Shu bilan videomizni tugatamiz. Keyingi safarlarda undan ham chiroyli narsalarni chiqaramiz. Alloh bo'lib, xudo xolasa like'lar bosib, kommentariy yozib qoldiringlar.